bislah rohmaniu rohim assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh muslim tv online telekanalining otalar maktabi dasturi yana xonadoningiz da mehmoni <laughs> aziz otalar bugun sizlarga barchamiz uchun muhim bo'lgan va ko'pchiligimizni o'ylantirib kelgan jiddiy bir mavzu haqida so'z yuritamiz barchamizga tanish bo'lgan ikki holat birinchisi ko'cha ko'yda avtobus yoki poyezdda boshqa millat vakillarining hali kichkina bo'lgan go'dak farzandlari bergan savollariga xuddi kattalarga tushuntirayotgandek batafsil javob berayotgan ota yoki ona yoki buvasini ko'rib hayratga tushasiz hayratingiz ikki karra oshadi avvalo biz uchun kichkina va tirmizak deb ataydigan go'dakning ota onasiga xuddi kattalardek savol berishi va o'z fikrini xuddi kattalardek bayon etishi agar <laughs> o'sha yosh <laughs> bolaning qo'liga mikrofon tutib qo'ysangiz u hech qanday qoliplarga tushmay hatto atrofidagilardan najot kutmasdan o'z fikrini bemalol bayon <laughs> eta oladi ikkinchisi xuddi shu go'dakning savollariga katta odamlarga tushuntirayotgandek batafsil javob berayotgan ota yoki <laughs> onaning mahoratiga qoyil qolasiz endi o'zimizga tanish bo'lgan o'zbekchilikka xos bo'lgan holat bolasi berayotgan savoliga ota yoki ona odatda bolalarcha javob qaytaradi masalan ola olabo'ji yoki bo'lmasam bappa kuchuk va hokazo hayvonlar va qandaydir hayoliy jonivorlarni misol keltirib bolasiga o'sha narsa olib ketdi yoki ana shu degan javobni beradi agar birozgina charchagan otaga bola savol berib qolgudek bo'lsa ota bolasiga bor onangga ayt onang javob beradi deydi yoki onasi otangni oldiga bor deydi bolaning savollari ozgina cho'zilsa yoki savol ustiga savol berilsa-chi, unda ota onasidan dakkidan boshqa narsa eshitmaydi bor turjoni oldimdan bola bo'lsang boladek bo'lda xudoni uyi qayerdamish shu ham savol bo'ldimi men qayerdan bilaman degan javobni oladi bola yoki bo'lmasam boshimni og'ritma degan javobni oladi xuddi mana shu qo'shtinoq ichidagi o'zbekchiligimiz kelajakda farzandlarimizni ilmga bee'tibor atrof muhitga tahlil nazar bilan qaray olmaydigan yoki bo'lmasam o'zining mustaqil fikriga ega bo'lmaydigan holatga tushirib qo'yar ekan oilada o'zi qiziqtirgan savollarga yoki tushunmagan narsalariga javob ololmagan bola ikkinchi etapda maktabda ham xuddi shunday holatga duch keladi masalan sersavol o'quvchi yoki o'zini fikrini mustaqil bildira oladigan o'quvchiga nisbatan o'qituvchi va murabbiylar jim o'tir ko'p gapirma aqllilik qilma degan tamg'ani bosishadi va ve tanbeh berishadi bora bora sersavol yoki bo'lmasam mustaqil fikrlaydigan bolalarga bu o'zicha aqlli bo'lib qolgan yoki bo'lmasa bu ko'p gapiradigan bola deya tamg'a bosiladi natijada hali iste'dodi uyg'onmasdan yoki bo'lmasam o'z fikrini mustaqil bayon etishga ilk qadamini bosgandanoq bolaning qaddi bukiladi natija esa hammamizni qayg'uga soladi chunki fikrlashi qoloq bo'lgan o'z fikrini mustaqil bayon eta olmaydigan faqatgina iste'molchilik kayfiyatida yashaydigan bola bora bora jamiyatda ham o'z o'rnini topa olmasdan ko'plab qiyinchiliklarga duchor bo'ladi va qiyinchiliklarni musibatlarni yengib o'tish uchun o'zida kuch topa olmaydi bu borada dinimiz farzandlarni to'g'ri tarbiyalab unga e'tiqod iymon axloq odob haqidagi barcha bilimlarni berib borish uning har bir xatti harakatiga va tili chiqqandan so'ng u aytadigan har bir so'z va u bergan har bir savolga diqqat bilan e'tibor qaratishlikni targ'ib etadi sarvari koinot janobimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat qiladilar har bir farzand fitratda dunyoga keladi ota onasi uni yo majusiy yo nasroniy yo yahudiy yo musulmon qilib voyaga yetkazadi mazkur hadisning sharhida ulamolar har bir farzand dunyoda pok qalb bilan fitratda dunyoga kelishligini va ota onasi uni yo yaxshi yo yomon yo to'g'ri yo egri yo bilimli yo bilimsiz qilib tarbiyalashini ta'kidlab o'tganlar demak har bir ota ona farzandi dunyoga kelgandan keyin uning tarbiyasiga jiddiy e'tibor berib uning qalbini pok holatda jismini pokiza holatda va ruhiyatini sog'lom holatda tarbiyalamoqligi unga husni xulq odob tarbiya va bilim bermoqligi ota ona uchun vojib amal hisoblanar ekan tarix kitoblarida keltirilishicha misr va rum podsholari urushlarga chek qo'yib o'zaro tinchlikda yashamoqligi uchun farzandlarini nikohlab qo'yishadi to'ydan so'ng biroz muddat vaqt o'tgach misr podshosi rum sultoniga quyidagi mazmunda maktub yo'llaydi hurmatli sulton farzandlarimizning xotirjam yashashi va kelajakda qiynalmasliklari uchun bir zaxirani bunyod etaylik men farzandimning kelajakda davlatni qiynalmasdan boshqarishi va qiyinchiliklarga duch kelmasligi uchun ko'plab saroylar qasrlar va xazinalar barpo ettirdim qo'l ostida esa son sanoqsiz lashkarlarni tayyorladim siz farzandingizni kelajagi uchun qanday ishni amalga oshirmoqchisiz deya maktub yo'llaydi rum sultoni maktubni o'qigach birozgina tabassumdan so'ng misr podshosiga quyidagicha javob xatini yo'llaydi hurmatli misr podshosi taklifingizdan va kelajakka ehtiyotkorligingizdan juda ham quvondim ammo men bunday o'ylamayman zero biz yiqqan mol dunyolar bevafodir u bir kun qo'limizdan ketadi qurgan qasrlarimiz ham omonatdir men farzandimning umrini oxirigacha birga bo'ladigan ziynatlar bilan bezadim go'zal xulq va odob zero insonning go'zal xulqi va odobi to umrining oxirigacha u bilan birga bo'ladi mol dunyo esa bir kun qo'ldan ketishi aniq shunday ekan farzandlarimizni go'zal xulq va odob bilan tarbiya bilan ilm va ma'rifat bilan voyaga yetkazaylik aziz muxlislar demak farzandlarimiz bizga savol berganda javob berishdan malollanmaylik javob berishda ham ularga to'g'ri xolis va samimiy javob berishga o'rganaylik zero farzandlarimiz bizga bergan savollari orqali o'zlarini qiziqtirgan narsalar va voqealar haqida ma'lumotlarga ega bo'lishni xohlaydi biz esa ularga javob berayotganligimizda berayotgan javobimiz ularning tarbiyasi odobi xulqi va kelajagiga ta'sir o'tkazishligini hisobga olaylik otalar maktabining kelasi sonlarida sihat va salomatlikda ko'rishlikni alloh taoladan so'rab qolamiz Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh